Assalomu alaykum, Xorazm diyori YouTube va Instagram obunachi. Xudo xohlasa, Yadushamni Saboy bolxonasidan keldik. Bu yerda hozir Adilbek aka qarang, xudo xohlasa to'ya pishish jarayoni bo'lib turibdi. Hozir davraga xudo xohlasa tayyorlanib istisi boradi bu. Necha so'mdan bo'lib turibdi, Yodgor? Xudo xohlasa to'ylara 40 ming so'mdan 2 kilo olib qo'ydi. 2 kilo olib qo'ydik. 2 kilo. 1 kilo 800, 2 kilo. Bir ham kilo yo'q ichida. Iri iri baliqlar xudo xohlasa. Xudo xohlasa mazali etib qovurib berasiz. Xudo xohlasa omon. Yana pishish jarayoni. Hamla necha so'm tiriklar asa sizda? 35 ming so'm. 35 tane. Pishirib bersangiz 40 ming so'm. 40 ming so'mdan 2 kilolik. 2 kilo olib qo'ydi. Hozir qovurib turgan baliqdan 2 kilolik. Hozir bu baliq bilan shu. Shu baliqlar. 2 kilo olib qo'ydi. Sizda bir ham kilo yo'qmi? Hech bir kilo 800, 2 kilo, 2 kilo 200 gacha boradi. Kelaverasizlar. 5 ming baliq menda. Mazali. Ha, yaxshi yashasangiz kelaverasiz bu yerga. Ay, qanaqa odam yonima keladi.